Assalamu alaykum. Mana bizda bugun hozir bozorga qilib keldik. Bu yerda Trader Joe degan magazinimiz bor. Bu magazin umumiy oila uchun mo'ljallangan. Oziq ovqatlari juda ham yaxshi, mahsulotlar sifatli. Mana shunaqa sotib oldik. Buni bu yerda tortillas deyiladi. Xohlagan paytingizda buni pechga qo'yasiz yoki tavaga qo'yibmi, har narsa o'rab yesa bo'ladigan narsa. Bu bizning tuxumimiz. Organik tuxum. Qo'ziqorin oldik. Mana bu mango marojniy juda ham mazasi yaxshi. Bunda faqat mango bilan nimani qilingan mevalarni. Hozir qovoq bo'lgani uchun, qovoq kuz faslida ko'p bo'lgani uchun biz mana shunaqa qovoqdan tayyorlangan cheesecake oldik. Ya'ni bu tort hisoblanadi. Bu olmamiz. Bolalar uchun mana shu avokado. Avokadoning foydasini ko'pchilik biladi. Biz avokadoni juda ham yaxshi ko'ramiz va har kuni ertalab bolalar shuni iste'mol qiladi. Mana bu bizning sabzi. Buni bolalar juda ham sevib iste'mol qilishadi. Bu banan. Mana shuniga bir e'tibor beringlar. Bu bagel deyiladi. Ya'ni buni ichida tuz, o'zimizning sedana, ya'ni qora sedana bilan oq sedanani qo'shib, chesnok qo'shib qilingan. Tuxum pishgandan keyin agar surib sepib yilsa juda mazali bo'ladi va bunda eng asosiysi qora sedana bilan oq sedanani borligi. Biz bilamiz, sedana juda ham foydali hisoblanadi inson organizmida. Mana bu bizning choyimiz. Bu imbir, olma va karita qo'shib qilingan. Hozirgi kuz havosida ichsangiz odamni qizdiradi, tetiklantiradi. Bu shunaqa choy, juda ham mazali. Mana shu ikki xil pomidor oldik. Mana bittasi mayda, bittasi yirik. Biz buni bugun qiladigan nimamiz osh qilmoqchimiz. Oshimga mo'ljallab mana sarimsoq sotib oldik. Bu yerda mana ikki xil sir oldik. Biri gavda sir, biri kichkina sir qilingan. Bu ham shu gavdani bir turi, lekin bu qattiq sir hisoblanadi. Mana shu krem chizimiz. Buni Amerikada juda ko'p biladi, lekin O'zbekistonda buni suzma desa ham bo'ladi. Ozgina tuz qo'shib qilingan. Mana shunaqa chesnok qilingan nonga buni ertalab surib yeyiladi va ustidan mana shu seni qora sedana, oq sedanani sepib yeyish mumkin. Biz men ana kuni sizlarga kofe tayyorlashni ko'rsatdim, lekin u ba'zi paytlarda bilaman, u kofe bo'lmasligi mumkin, mashina bo'lmasligi mumkin, kofe qaynatadigan. Mana shunaqa sovuq tayyor kofelar bor. Buni olasiz, sut qo'shasiz va ozgina qizdirib ichsangiz bo'ladi. Mana bu yerda hozir yangi chiqdi, bu Trader Joe'da shu kecha bugun chiqqan yangi mahsulot, ya'ni organik. Bunda chesnok, yana non qilib qilingan, qo'shilgan va kichkina-kichkina nonchalar qilib ishlatilgan. Buni cracker sifatida, ya'ni kichkina noncha sifatida yeyish mumkin. Mana bu o'zimizning qatlama. Yog'liq, juda ham oson. Buni ozgina shu 5 minutga tosterga qo'ysangiz tayyor bo'ladi. Buni qanaqa tayyorlash ko'rsatilgan. Endi Amerikada qatlamani yoyib qilsa ham bo'ladi, biz qilamiz. Lekin ba'zi paytlarda shoshib qolganda shu qatlama ham juda ham foydali. Mana bu bizni bodring, o'zimizni bodring salat qilish uchun va albatta, albatta biz albatta shu salat qilganimizda mana hozir men sizlarga ko'rsataman. Bu juda ham sizlarga tanish bo'lishi kerak. Hozir butun uyga hidi chiqib ketdi. O'zimizning rayhon, ya'ni rayhon, buni salatlarga qo'shamiz, ovqatga qo'shamiz, ba'zan choyga ham qo'shib ichamiz. Hidi juda ham zo'r. Hamma rayhonni biladi. Shu rayhonni ham sotib oldik. Bu o'zimizning ko'k piyoz, salatga qo'shib yeyish uchun. Mana bu yerda bu boyga ana kuni ko'rsatdim, sukini. Buni ham men har kuni ovqatlarga ozgina ishlatib turaman. Mana bu yerda karam. Bu bizni shpinat, ya'ni tuxumga qovurib ishlatish mumkin, o'zini salatlarga ishlatish mumkin. Va men bu o'timiz, ya'ni arugula degan o'timiz juda ham foydali. Buni ham salatga ishlataman. Yana bir narsani ko'rsatmoqchiman. Hozir shu narsani sotib oldik. Men hozir sizlarga buni ham ochib ko'rsataman. Bu o'zimizni mana shunaqa chiroyli qarang, oltinga o'xshagan bargaklarimiz. Juda ham toza va juda ham chiroyli. Buni bolalar iste'mol qiladi. Bilasizlar, bargak juda ham foydali narsa hisoblanadi. Mana shu bugungi bozorimiz, bizni qilgan bozorimiz. Shu Xudoga shukr, shu mahsulotlarni endi iste'mol tanovul qilamiz va shukronlar aytamiz. Ko'rishguncha xayr. Trader Joe'dan olgan bu tortimizni, ya'ni cheesecake'imizni biz hozir ko'rsataman sizlarga. Bu qovoqdan tayyorlangan. Hozir men buni ochaman. Mana bu shunday. Asosan
hazır masalar kesip korsetemem. Tiyarlanışı krem çiz, iki de tuxum, şeker, karitse, muskatlı arıq, gvazika koşuladı. Ve aralaştırıp kovanı suda pişirip olamız az yine. O kovanı suda pişirgenden keyin onu maydalab ezip şu krem çizgi koşamız. Bunu teyge bana hazır korsetemem itibar versiyle hamurga okşigen joy bor. Şunu peçenyeden kısa boladı. Az günü peçenyeye sarıyağını koşup peçelip idişke sağlanadı. Ve idişke mahkemlenedi. Bana hazır ben bunu içki korunuşundan korsetemem. Bu bana bir kovadan bugün. Şu tortumuz. Güdeyen mazali, faydalı. Hazır kuz, hava kova ayı başlangan. Uzbekistan'da ham bilasiz kova güdeyen kub. Hazır gekunde. Tavsiye kılaman pişirip yapıp görüyorlar. Güdeyen pişirin.